Bu kino aktyorlarni taniyotganlar bo'lsa yozib. Biz o'sha usta, bu qanaqa joy? Fillar qabristoni. Fillar qabristoniga kiryapmiz ekan. Fillarda fildek fildek mahbuslarni mana shu joylarda qamashgan. Kirsak bo'ladi ichkari. Ombormikan? Mana eshigi yo'q. Haymusa mana shu yerga qamalgan a usta? Kim? Haymusa. Qamab işte o'zi suvni yezib chiqarib. Aji bu joyda bir o'zi o'tirganda qiynalib bola bechara. Haymusa. Ayamaz. Suvsiz, ovqatsiz. Biroz telefon qilib qo'yganda kelardik o'zimiz. Bu qanaqa asbob endi usta? Nima deysiz bu haqda? Turnik bu shug'ullangan o'sha paytlar. Ha, turniki bor. Turnik. Bekor qolmasin deyishgan, to'g'ri. Ha, bekor qolmasin. Sog'lom turmush tarzi. Tortilib turnik. Har juma to'rt. Man boshidan kirib